Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talab ilmlar, tabobat ixlosmatlari. Imom Suyuti rahmatullohning tibbi nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda o'zga jins vakillarini qarindosh bo'lmagan, yaqin qarindosh bo'lmaganlarni davolash mavzusida so'z yuritgan edik. Bugungi mavzuyimiz bemorni taom va sharob ichishga majburlash borasida. Ibn Amr aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, bemorni taom yeyishga va ichimlik ichishga majburlamangizlar, zero uni Alloh taolo taomlantirur, sharoblantirur. Ya'ni unga taom beradi va ichimlik beradi. Ushbu hadis Imom Termiziy ibn Moja rahmahullohlardan keltirilgan va hadis sahih hisoblanadi deyilgan. Agar bemorning taom yeyishga ishtiyoqi bo'lmasa, xohishi bo'lmasa, demak uning tanasi kasallik bilan kurashayotgan bo'lishi mumkin. Yoki uning ishtahasi pasaygan bo'lishi mumkin, yo bo'lmasam bir boshqa sababi bo'ladi. Bunday holatlarda bemorlarga taom yeyishni majburlash to'g'ri bo'lmaydi. Zero agar uni taom yeyishga majburlasak, unda uning tanasi susayib borishi mumkin. Undagi quvvat aynan o'sha taomni hazm qilishga sarflanib, kasallik bilan kurasha olmay qolishi mumkin. Ya'ni quvvat kasallikka qarshi kurashishga emas, balki taomni hazm qilishga ketib qolishi mumkin. Bir so'z bilan aytganda, taom agar zarar yetkazadigan bo'lsa unga, unda ayniqsa u og'ir ahvollarda bo'lsa, og'ir holatda bo'lsa, bu narsa uning dardini yana kuchaytirishi mumkin. Og'ir holatlarda bemorga hech narsa bermagan ma'qul. Istisno tarzida uning quvvatini saqlab qolish uchun birozgina mo'tadillashgan mizojdagi suyuqliklardan iborat bo'lgan qiyomlar berish mumkin istisno tarzida. Xuddi atirgul gulbarglari va olmadan iborat bo'lgan qiyom yoki tovuq bulyoni sho'rvasi, barcha narsalarki kuchni, quvvatni faollashtiradi va o'zlarida bir xushtamga ega bo'lgan mahsulotlarni bersa bo'ladi yoki bir bo'lak non. Qachonki bemor xushida bo'lmasa, behush bo'lsa, unga demak taomni majburiy bersa bo'ladi. Majburiy deganda odatda hozirgi zamonda mana naza intranli zond deydi, zond tarzidagi demak trubkalar orqali sun'iy ravishda taomlantirsa bo'ladi. Ba'zida bemor taomni iste'mol qilishni xohlamaydi. Chunki uning tanasi juda zo'riqqan. Ortiqcha demak mahsulotlardan to'yinib ketgan. Bunday holatlarda bemorni ovqatlantirish uning holatining og'irlashishiga sababchi bo'ladi. Demak, o'zi taomdan to'lib turgan oshqozonga yana zo'riqtirib taom berish kerak emas. Buqrot ham, Ibn Sino ham aytishadiki, taom insonning ichki quvvati bo'lsa, do'st bo'ladi. Toki uni taomi shunaqa bir xususiyatga ega bo'lsa. Agar uning taomi demak do'st sifatida qaralsa va u dushmanga aylanadi, agar uni dushmanning do'sti sifatida qaralsa. Bu yerda dushman deganda ikkala holatda ham bemor insonning bemor tanasi, tanasidagi o'sha a'zosi nazarda tutiladi. Demak, taom o'sha dard bo'lgan a'zoning do'sti bo'lishi lozim. Mana shunda foyda keltiradi. Agar u unga teskari, ya'ni u kasallikning do'sti bo'lsa, unda bemorga zarar keltiradi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning Alloh menga taom beradi va ichimlik beradi degan so'zlarining mohiyati shundaki, Alloh
aynen o kasallikdan himoya qiladi. Ya'ni bemor holatda inson o'sha taomlarni yemasa, uning kuchi demak kasallik bilan kurashishga sarflansa, Alloh taolo shu bilan uni o'sha kasallikdan himoya qiladi. Uni o'zining quvvatidan unga quvvat berib turadi. Shuning uchun hech qanday zarari yo'qki bemorga hech bir taom yoki suv berilmasa. Shuningdek Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan hadisda aytiladiki, men birortangizga o'xshamasman, zero men Allohdan olaman quvvatni, Alloh meni taomlantiradi va meni sharoblantiradi, menga ichimlik beradi degan ma'nosi. Bu yerda shuni nazarda tutadiki, shunday tushunishimiz kerakki, bu yerda aynan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga xos narsa deb tushunishimiz kerak. Chunki men deyaptilar, sizlarning birontalaringizga o'xshamasman, zero meni Alloh taolo o'zi taomlantiradi va sharoblantiradi deganda, Rasululloh alayhi vasallam kechalari tahajjud namozlarida yoki ketma-ket roza tutishlarida, ayniqsa ketma-ket ulab tutilganda ushbu so'zlarida uning sahobalari ham shunday qilishmoqchi bo'lganini aytganda, Rasululloh alayhi vasallam shuni aytganlar. Shuni eslamoqdamanki, bu hadisning sababi kelish jihati Alloh taolo ba'zida nafaqat demak payg'ambarlarini, balki xos bo'lgan o'zini bandalari, taqvodor, ko'proq ibodatda bo'lgan bandalarini zikr bilan taomlantirgan. Buni buyuk shaxslardan, olimu ulamolardan eshitganmizki, voqealarni, rivoyatlarni eshitganmizki, ular zikr bilan demak ochlik hissi ketgan, zikr bilan o'zlari to'q his qilishgan o'zlarini, zikr bilan quvvatlanishgan, holsizlanib qolishmagan. Mana shu jihatdan demak bu olimlar payg'ambarlarning merosxo'ri. Yani shunday ekan, qachonki biz ushbu Rasululloh alayhissalomning sunnatlariga rioya qilsak, Qur'onni Karimdagi kelgan tafsirlarga qaytariqlardan qaytib buyruqlarini bajarsak, Alloh taolo o'zi bizga quvvat beradi. Allohning zikri ila qalbimiz orom oladi va kuch quvvatga jismimiz to'ladi. Mana shu ma'noda tushunmoqimiz kerak deb o'ylayman. Allohu alam. Ushbu mavzuni shu bilan muallif yakunlaydilar. Navbatdagi audio darslarda g'oyibona ko'rishguncha xayr deb qolaman. Navbatdagi darsimiz inshaalloh bemorga uning istagan narsasini joriy qilish, u qalbi ko'ngli tusagan narsasini muhayyo qilish borasida bo'ladi. Bir narsani, taomni iste'mol qilishni xohlab qoldi bemor, o'shani unga taqdim qilish mavzusida inshaalloh. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.